Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Bugun biz 2022 yil 18-may sanasida o'tiribmiz. Target xususiy maktabimizning birinchi qardilg'ochlaridan, ya'ni aynan shu yilda bitiradigan Arabov Sarvar bilan maqsadlari haqida gaplashamiz. O'ylaymanki, bugungi suhbatimiz yozib olinadi va 10 yildan keyin qayta ko'rib chiqamiz ushbu suhbatni. Oldiga qanaqa maqsad qo'yilgan talaba oddigina Sarvar necha yoshdasan? 18. 18 yoshli insonning 10 yildan keyin bo'ladigan taqdiri qanaqa bo'lar ekan? Bu videomiz keyingi avlod uchun foydali bo'ladi degan umiddaman. Shuning uchun ushbu tadqiqot sifatida ushbu videoni olyapman azizlar. Demak, boshlaymiz. Sarvar, tanlagan universiteting Texas universiteti. Amerikada? Ha. Nima uchun? İşlep çıxarış üçün, yani avtomobil işlep çıxarış üçün. Tanlagan sohang? Science data. Nima uchun? Çünkü bunu sırmaz ki, işte, avtomobil işlep çıxarış sohası barabır bolib borib science data kursiga borib taqaladi. Mana deyiz. Yoshligidan qiziqarmading bu sohaga? To'g'ri aytsam yo'q. Qachon paydo bo'ldi bu sohaga qiziqish? Bu sohaga qiziqish uzoqi bo'lsa bir 2 yil bo'ldi. Avtomobilga qiziqardim. Ayniqsa Elon Musk'ga qiziqardim. Shuni orqasidan kelib chiqdi hammasi. Yaxshi. Maqsading bormi? Ha. Xo'p, maqsadim qisqa va uzoq. Demak, 1 yillik maqsad, 5 yillik maqsad, 10 yillik maqsad. Ketdik. Xo'p. Bu yilgi maqsadim IELTS universitetini full darajaga olib chiqib, Amerika universitetlariga full scholarship yutish. Bu yillik maqsad. 5 yillik maqsad, 5 yildan keyin o'zimni men test ishchisidek ko'raman, ya'ni ish o'rganayotgan ishchisidek ko'raman. Ha, 10 yildan keyin O'zbekistondagi birinchi elektromobil ishlab chiqarish korxonasi direktori va rahbaridek ko'raman. Mana deysiz. Ushbu aytgan barcha maqsadlaring yozib qo'yilganmi? Ha, albatta. Qayerga? Target tomonidan berilgan spetsialni noutbukka noutbuk yozilgan, bloknot. Bloknotga yozib qo'ygansan. Har bittasini detalni yozgansan. Endi mana aytingki, IELTS'dan SAT'dan full olmoqchiman. Bu qanaqa ball full degan? Bu degani IELTS'dan 7 dan baland, ya'ni 7.5 8 arasida kirib ketish mumkin va SAT'dan 1400 plus. Chunki men bu siz Amerikaga full scholarship olmayman. Maqsadim ota-onamni qiynamasdan o'zim uchun bilan borib ishlash. Ota-onam meni o'qiyotganimni, ishlayotganimni sezish kerak emas. Buni natija ko'rish kerak ular xolos. Sarvar, nima deb o'ylaysan? Balkim oddiyroq universitetga ham kirib shu maqsadinga erishish mumkinmi-kan? Ya'ni shartmi Amerikaga borib o'qish? Shart. Chunki Amerikaga borib ko'rmasimdan uni sistem ishlash sistemasini bilmayman. Yaxshi. Shart meni Texasda aynan o'qishing? Ha, chunki hozir Tesla kompaniyasi o'zi katta, hozir nomi Gigafactory deyiladi. O'sha hozirgi zavod Texasda joylashgan. Endi menga muammo chiqarmaslik uchun, kimsa masalan internship bo'lishi mumkin yoki malaka olish o'sha aytganimdek yoki davomiy ishlash bo'lishi mumkin, menga muammo tug'dirmasligi kerak. Shu u yoqqa borib kelish, masalan, ya'ni o'sha accommodation. Zo'r, Sarvar. Universitet nima deb o'ylaysan? Faqat o'qish uchunmi yoki ishlash ham kerakmi? Yo'q. Universitet ko'p tarmoqli, ya'ni o'tga kirib siz o'qishingiz mumkin va un bilan birga siz o'z uchun malaka orttirishingiz mumkin. Masalan, menga 4 sinfdan bo'lsam, universitetda diplom qiziqmas. Universitet diplomi qiziqmas. Chunki universitet diplomi bilmayman. Masalan, kimgadir qiziq tuyulishi mumkin, lekin men uchun qiziq emas. Chunki men ertaga uni Zo'r, Sarvar, universitetdan qanaqa kursdoshlar kutyapsan? Ha, universitet o'zi asosiy maqsadim shu, networking yaratish. Chunki ertaga O'zbekistonga qaytib keladigan bo'lsam, aloqam uzilib qolish kerak emas-da. Yana o'zim kutayotganlarim o'zim uchun nima desam bo'ladi, komanda yig'isam maqsadim bor. Bu yerga borgandan keyin, masalan, mana o'zim to'g'ri bo'lishim uchun fizikadan zo'rmas bo'lishi mumkin, lekin fizikadan zo'ri bilan Sarvar, kontrakt pulini kim to'laydi? Xo'p, kontrakt pulimni o'sha aytib o'tgandek, bu yil natijalarimni full darajaga olib chiqolsam, o'zim xudo xolisi hech kimni yordamisiz o'zimdan pul ketkizmasdan o'qish imkoniyatini olishim kerak. Agar shu yil o'qishga kira olmasang, keyingi yilga harakat qilasanmi yo o'qishni to'xtatasan? Yo'q, to'xtamaydi. Keyingi yilga harakat qilasan. Yana harakat qilaman. To'xtamaydi. Zo'r. Demak, Sarvar, xudo xolisi bu suhbatimizni 10 yildan keyin yana bir ko'rib chiqamiz. Sarvar, oxirgi savolim, 10 yildan so'ng o'zingni millat uchun
Nima qilayotganini ko'rasan? Xo'p, birinchidan o'zimni millatimiz uchun sifatli va hamyonbop narxlardagi avtomobil ishlab chiqarayotgandek ko'raman. Chunki hozirgi kunda sirmaski umuman hozirgi ishlab chiqarilayotgan elektromobillar aholimizni cho'ntagiga to'g'ri kelmaydi. Va ular hozir zo'r, demak, 10 yildan keyin o'zingni millat uchun xizmat qilayotgan insondek ko'rasanmi? Albatta. Zo'r, rahmat.